Assalomu alaykum. Hurmatli maktabgacha ta'lim tashkilotida psixolog lavozimida faoliyat olib borayotgan pedagoglarimiz. Bugun sizlar bilan psixologning ish hujjatlari haqidagi suhbatimizni davom ettiramiz. Birinchi bo'lib 0601 papkamizda davlat talablari ilk qadam o'quv dasturimiz bilan birgalikda psixologning nizomi va bola huquqlari to'g'risidagi konvensiya kabi hujjatlarimizni joylashtirishimiz mumkin. Qisqacha to'xtalib o'tib ketamiz. Barcha hujjatlariga 0602 papkamiz esa psixologning shaxsiy ish rejasi, shaxsiy ish reja ham o'z navbatida 6 ta bo'limga bo'linadi. Buni oldingi darslarimizda aytib o'tganmiz. Uchinchisi 0603 hamkorlik ishlari bo'yicha papkamiz bo'lib, bu hujjat bir qancha asqotgunigacha bo'lgan vaqt davomida saqlanadi. 0604 papkamiz bolalarning psixologik rivojlanish. Bu 3 yil saqlanadigan hujjatimiz hisoblanadi. 0605 papkamiz esa korreksion ishlar papkasi hisoblanadi. Demak, 0604 papkamizga to'xtalib o'tadigan bo'lsak, bolalarning rivojlanish xaritasi. Bolalarning rivojlanish xaritasi xizmat doirasidagi hujjat bo'lib, bu begona odamlarga ma'lum qilinmaydi bu hujjatdagi ma'lumotlar. Undan tashqari biz psixologik rivojlanishini aniqlash uchun psixodiagnostika ishlarini olib boramiz. Psixodiagnostika ishlarini 1-2 da metodika bilan o'tkazishimiz mumkin. Undan ortiq metodika bilan o'tkazish maqsadga muvofiq bo'lmaydi. Bundan tashqari o'quv yilida, bitta o'quv yilida 2 marta psixodiagnostika qilib boriladi, katta hamda maktabga tayyorlov guruhlarida. Birinchi o'quv yilining birinchi yarmi sentyabr-oktyabr oylariga to'g'ri kelib, shu oylarda psixodiagnostika qilib olinadi. Bunda bolaning nutqi, tafakkuri, diqqati, motorikalari, mayda motorikalari, sensomotorikalari diagnostika qilinadi va shu diagnostikada kamchiliklar bilan, nuqsonlar bilan chiqqan bolalarimiz esa korreksiya ishlariga olib o'tiladi. Endi korreksiya ishlarida katta va tayyorlov guruhlarida alohida ish olib borilib, eng asosiy korreksiya dan maqsad chiqqan kamchiliklarni bartaraf etish va rivojlanayotgan tengqurlari qatoriga qo'shish va maktabga sifatli kadr tayyorlashdan biri hisoblanadi. Yana bir past ko'rsatkichli bolalar korreksiya ishlariga olinganidan so'ng hamkorlik ishlarini amalga oshirib, tarbiyachisi bilan, psixolog, jismoniy tarbiya, musiqa rahbari hamkorligida korreksiya ishlari olib boriladi. Eng avvalo kuzatish ishi olib boriladi. Bola kuzatiladi, chiqqan kamchiliklar aniqlanib, diagnostika qo'yilgandan keyin korreksiyaga olib o'tiladi. Psixokorreksiyaga olingan bolalar ro'yxati tuziladi. Psixolog psixokorreksiya ish jurnaliga korreksiyaga olingan bolalar ro'yxatini yozib chiqadi va ular bilan tuzatish ishlarini olib borganidan so'ng yaxshi natijalarga erishilgan bola psixokorreksiya ro'yxatidan chiqariladi va o'quv yilining ikkinchi yarmida yangi diagnostika ishlari olib borilib, yaxshi natijaga erishilganlari korreksiya jurnalidan chiqarilib, yana o'zlashtirishi nuqsoni bo'lib, kamchiliklarga yo'l qo'yayotgan bola yana korreksiyaga o'tkaziladi. Demak, shuni bilishimiz kerakki, korreksion ishlari 1 yilda 2 marta diagnostika orqali aniqlanadi. Korreksiyaga olinadigan bolalarimiz va yaxshi natijaga erishilgan bola keyingi yarim yillikda bu ro'yxatdan chiqarib yuboriladi. Avvalambor psixolog kuzatish jarayonini amalga oshiradi. Korreksion ishlar paytida ta'limda, hayotida muammoli bolalarni aniqlash uchun ta'limiy faoliyatini kuzatadi, negativ fikrlarini aniqlaydi. Umuman bola hayotini, bog'chadagi, oiladagi hayotini kuzatishga erishish kerak va shu kuzatuv orqali korreksiyaga olinadi va shunga qarab tuzatish ishlarini rejalashtiradi. Yana bir gap. Kuzatuv jarayoni korreksiyaga olingan bolalarda bir oyda 8 yoki 10 marotaba amalga oshiriladi.